Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli Navruz radiosi tinglovchilari. Bugungi fursatdan foydalanib, men uchun juda ham bir qadrli bo'lgan akajonim, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ulug'bek Rahmatullayevning tavallud ayyomlari bugun. Shu fursatdan foydalanib, Ulug'bekka shunaqangi samimiyligingiz, yaxshi insoniy fazilatingiz hech qachon yo'qolmasin. Umringiz uzoq bo'lsin, doimo sog' bo'ling, hech qachon kasal bo'lmang. Baxtingizga ota-onangiz doimo sog' bo'lsin, doimo duoda bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Farzandlaringiz rohatini ko'rib, hamma niyatlaringizga yetib, bundan ham yuqori darajalarga ega bo'lishingizni chin dildan tilab qolaman. Xullas, dunyodagi eng hamma yaxshi tilaklarni sizga tilab qolaman. Doimo sog' bo'ling. Hurmat va ehtirom ila, xonanda Umidaxon.